Ayolingizga bu atirni olib berganingizdan keyin brilliant olib berishingiz ham hojat qolmaydi. Brilliantni o'zi bilan bo'lgan parfyum hech eshitganmisizlar? Hozir sizlar bilan brilliantni o'zi bilan bo'lgan nishiviy parfyumni birgalikda obzor qilamiz. Ko'pchilik ayollarga bahorga nafis va jozibali bo'lgan nishiviy parfyum so'rashuvdi. Sizlar bilan hozir bu parfyum birgalikda obzor qilamiz. Bu parfyum Roger Elysium Power Family. Bu parfyum bilan brilliantning nima aloqasi borligini hozir buni ochganim o'zida bitta bilib olasizlar. Hozir sizlarga bu parfyumni nimaga brilliantga o'xshatganimni ko'rsatib beraman. Bismillah. Wow. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Haqiqatan aynan ayollar va qizlar uchun juda ham nafis ishlangan Roger Davdan Elysium Power Family parfyumi 75 ml bo'ladi. Hozir men sizlarga ushbu parfyumni notalari bo'yicha to'liq informatsiya berib o'taman. Nafislik va jozibaning mukammal uyg'unligi yuqori notalarda shaftoli, maymunjon, bergamot hamda mandarin, o'rta notalarda feliza, mangoliya, yasmin, pion, liang-liang gullari, asosiy notalarda mushk, santal, sadr, vanil va pushti qalampir. Bu atir mevali, shirinlik va gul nafisligining ideal balansidir. Har bir sepishda sizni yanada jozibali va unutilmas qiladi. O'zingizni boshqalardan ajratib turadigan hid, o'zingizni boshqalardan ajratib turadigan ifor izlayapsizmi? Bu aynan siz uchun. O'zingiz va yaqinlaringiz uchun shunaqa eksklyuziv va original parfyumlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Ganuis parfyum butikiga murojaat qiling.